Assalomu alaykum rahmatullohi barakat. Karimjon o'z obunachi, mana shuncha molimiz baraka bo'lib chiqishni boshladi. Nech pul oldi, tog'a? Ya'ni mana shu yerda turaylikchi, bir gap bo'lar. Nech pul oldi, usta aka? Nech pulga? 13 millionga sotib oldi. Nech pul oldi, aka? 21 million bo'ldi mana shuni ajablanib. Bo'ylari 1.20 turadi. Ya'ni mana chiqqan video qilib tashlayveramiz, aka. Bundan oldingi qo'ygan videolarimizda bozorning ichini ko'rsatuvdik. Endi mana sotilgan real narxlarni ko'rsatamiz, jigarlar. Bu yoqdan ham chiqyapti, mana bu yoqdan ham chiqyapti. Hisoblab olaverasizlar. Tog'a, nech puldan bo'ldi? 67 dan bo'ldi. 67 dan berishmabdi. Nech pul oldi, tog'a, bu? Nech pulga? Nech pul oldi, aka? Bilmadim. Men tashqaridaman-u. Jigarim, nech pul? Ha? Shopir ekan deyapti. Naridan ham chiqyapti, bu yoqdan ham chiqyapti. Qayerdan bo'lsa chiqyapti. Nech pul oldi, tog'a? Nech pul oldi bu? 21,5. 21,5 mana akalar. Aka, nech pul oldi bu? Sotmadingizmi? Tog'a, nech pul oldi bular? Sotilmabdi, inshaalloh keyingi safar sotilib ketsin. Novvosimiz nech pul oldi? Nech pul? 2,5 5 ta. 102,5 bo'pti, 5 tasi mana akalar. Evet, sog'ligingiz yaxshimi? 102,5 bo'pti, 5 tasi. Qancha bola qayda ko'radimi? Tog'agina yana nech pul oldi yana bola? 27 ga sotishmabdi mana ena bola, bolasi novvos. 27 ga sotilmabdi. Tog'a, nech pul oldi? Sotilmabdi. Keyingi safar inshaalloh sotilib ketsa, akalarim, mana chiqqanini so'raymiz. Aka, nech pul oldi? Pulini so'raman, mana angus ekan jonim. Ketdi mana. Aka, nech pul oldi? 13 million 400. 13 million 400 bo'libdi ajinlar mana. 13 million 400 mingdan bo'ylari 1.10 atrofida. Nech pul oldi, aka? 15,5. 15,5 bo'libdi mana. 15,5 dan. Shu etlar, xunajinlar. 70. Sotib yubordingizmi haliklarni? Qattiqsiz siz ham. Bu yoqdan ham chiqyapti, bu yoqdan ham chiqyapti mollarimiz. Akalar, likelar bosib obuna bo'lishni unutmanglar Karimjon o'z kanalimizga. Bundan oldingi videolarni ko'rsanglar, bozor ichini ko'rsatganmiz. Hisobini chiqarasizlar, bozor ichidagi narx bilan sotilgan narxlarni. Aka, nech pul oldi? 31 mana. 31 ga mana semental sigirimiz chiqib ketyapti. O'sha jonivor. Nech pul oldi? 29 ga ena bola chiqib ketyapti mana. Bu nech pul oldi, usta aka? 52 million mana. Ena bola 52 million, bolasi xunajin, jonivor. 52 millionga ketdi mana. Aka, nech pul oldi? 26 million 100 ga mana ikkita chiqib ketadi, biri 10 atrofida 26 million 100. Ana bu nech? Evet, qulluq bo'lsa nech pul oldi? Sotiladi. Inshaalloh keyingi safar sotilib ketsin. Evet. Mana jon. Voy, toy nech pul oldi? Sotmadik. Sotmadi. Nech pul oldi? 15,5. 15,5 bo'pti mana. Gibridimiz. Jigarlar, mana sotilganlar xudo xohlasa real narxlarni qo'yib boramiz. Kanalga obuna bo'lib, likelar bosishni unutmanglar. Katta novvoslar kiloga akalar eng baland 72,5 minggacha bo'ldi. Pastlari 65-62 mingdan bo'ldi. Katta novvos baqadiganlar hisoblar chiqaraverasizlar shunga qarab. Usta aka, nechi pul bo'pti ko'lishdi? Bilmayman. So'ramabdi aka. Nechi puldan bo'ldi, jigar? Nechi puldan bo'ldi, tog'a? Ko'pchilik bilmayapti-da. Nechi pul bo'ldi, aka yana? 23 million bo'libdi mana. Nechi pul bo'ldi, tog'a? 29. 29 million bo'libdi mana yana bolalar, akalar. 22 2. Mana bozorni sog'inganlar. Mana qo'ylar. Aka, nechi pul oldi ko'chat? 15 million 200 o'pti mana. Cho jonivor. Cho. 15 million 200 o'pti mana, akalar. Nechi pul oldi, toy? Qani, ko'chqanlarimizni bir olib qo'yaylikchi. Aka, nechi puldan bo'ldi? Nechi puldan sotmadinglar? 6 milliondan sotmabdi mana. So'liqlarimiz 6 million. Nechi pul oldi, jiyan? Nechi pulga? 25 millionga sotilmabdi mana. Nechi puldan bo'ldi, aka? 27 2 bo'ldi. 27 2. 10 million 600 bo'pti, akalar mana. 27 nari ikkalasi 10 million 600. Ulgurmayapmiz, akalar, layklar bosib qo'yaveringlar, ulgurmayapmiz. Nechi puldan bo'ldi? Nechi puldan bo'ldi, tog'a? Soting. Nechi pul oldi, aka, ovoz? Nechi pulga? 18 ga sotmabdi shvedni. Nechi pul oldi? 18 million bo'ldi mana hunarjim. Shu jonivor. 18 millionga chiqib ketyapti. Layklar bosib unutmanglar. Nechi puldan bo'ldi, aka, bular? Nechi puldan sotmadingiz? 42 dan bermabdi aka, 4 million 200 dan mana qo'chqorlarimiz. Nechi pul oldi, aka? 9,5 bo'ldi. 9,5 hunarjim. Shu jonivor. Shu mana haydab beraman-da men shu yerda o'tirib. Yurmaganni yurgizib beraman. Jigarlarim yaxshimi? Layklar bosavering. Nechi puldan bo'ldi, akam? 16,5 bo'pti, akalar, novvosimiz. 16,5 dan bo'pti, akalar. Do'stim, charchaman, sog'lig'ingiz yaxshimi? Mana, akalar. Layklar bosib qo'yaverasizlar. Bu yoqdan chiqqanni ham olamiz, u yoqdan chiqqanni ham olamiz, jigarlar. Nechi pul oldi, usta aka? 14,5 bo'pti mana. Hunajin ekan, jigarlar. Bo'ylari 1.10 atrofida. Nechi pul oldi? La, tushunmay qolyapman-da. Aka, hunajin nechi pul oldi? 38 bo'pti mana, akalar. Mana shu zo'r nechi pul oldi ekan? Nechi pul oldi, usta aka? 12 million bo'libdi. Novvochamiz bo'ylari 1.5 atrofida. Jicha yem g'arib. 12 bo'pti-yu. Arzoni. Nechi pul oldi, aka, yana bola? 32 millionga mana ena bola chiqib ketyapti, akalar. 32. 32 million mana bolasi hunarjin aka. Ketdi mana. Nechi pul oldi, aka? Bilmadim ya. Chu jonim. Nechi pul oldi? Sotmabdi, aka. Mana 12 million bo'lgan novvochamiz. Ash arzon bo'libdi. Ash tez o'zgaradi. Nechi pul oldi, jigar? Mo'ng qaranglar, akalar, mollar go'zallari chiqibdi. Mo'ng qaranglar orqalari kengligini. Aka, kiloga nechi puldan bo'ldi bular? 14,5 sotildi. 14,5 ga sotilmabdi. Aka, sigir nechi pul oldi? 56,5 bo'pti mana sigirimiz, akalar. 56,5. Aka, nechi pul oldi? Aka, nechi pul oldi? 17 million mana bo'ylari 1.15 atrofida o'zimiz joydan. 17 millionga chiqib ketyapti, jigarlar. Obuna bo'lib, layklar bosishni unutmanglar. Joninglar sog' bo'lsin. Nechi pul oldi, tog'a? 33 million bo'pti, akalar, mana. 33 million. Nechi pul oldi, tog'am? 29 million bo'pti mana. 29 milliondan yana bolalar. Nechi pul oldi, jigar? Nechi pulga? 6 milliondan. 6 milliondan bermabdi akalar mana. Nech pul oldi? 17 7 o'p mana bo'ylari 1.15 atrof. 17 million 700 o'psin. Nech pul oldi? Sotmadi deyapti. Qo'chqor nech pul oldi aka? 7,5. 7,5 bo'pti mana. Qo'chqorlarimiz 7,5. Nech pul oldi usta aka? 27. Nech pul oldi usta aka? 55 million bo'pti. To'g'ri aytdimi? Haligi orqasidan chiqqanmikin desam. Nech pul oldi? 28 ga chiqib ketyapti mana. Buni ajinimiz akalar 28. Ehtiyot bo'linglar. Nech pul oldi tog'a? 16 bo'pti mana yakka sigirimiz. 16 millionga chiqib ketyapti. Mana tog'a. Tog'a nech pul oldi? Sotmadingiz, keyingi safar sotib oling inshaalloh. Nech pul oldi? 43 dan bo'pti mana akalar. So'liqlar 43 dan bo'pti. Sardorbek nech pul oldi? Bo'ldi, bo'ldi zira. Mana akalar qo'ylarimiz chiqib ketyapti, katta qo'ylar. Karimjonuz desangiz chiqadi aka YouTube'da. 110 mingdan. Nech pul oldi aka? Sotmadi. Shu jonivor. Shu mana haydab beraman deb men o'zim mana shu yerda yurib. Shu jonivor. Nech puldan bo'pti? Nech pul oldi jigarim? Nech pul oldi jiyan? Yo'q, nech puldan bo'pti? Nech puldan oldi jiyan? 76. 76 bo'pti ishkalasi aka. Endi mana etti qilinchayda xafa bo'lmaysizlar, shoshib aytib ketishyapti akalar. Ya'ni bu sigir aka sigir nech pul oldi? 19.2 bo'pti mana akalar. 19 million 200 bo'ylab 120 atrof. Nech pul oldi jiyan? Nech pul oldi yana bola? 32 millionga chiqib ketyapti. Nech pul oldi? 2000 dollar. 2000 dollarga mana toyimiz chiqib ketyapti jonivor. 2000 dollarga mana. Layklar bosib Karimjonga obuna bo'linglar. Nech pul olibdi Greenford? Keyingi safar sotib oling inshaalloh. Nech pul oldi? Sotmadinglar. O'chga. Jiyan nech pul oldi? Sotgan yo'qmi? Keyingi safar sotib oling inshaalloh. Malades. Hozirdan chiqib tirikchilik qilyapti. Joni sog' bo'lsin bratishkalarni. Jigarlarim chiqqan solaveramiz endi. Nech pul oldi tog'a yana qo'y? 6 million bo'pti mana. 6 million. Yo bilinmagan. 5000 so'mdan yo'qmi? Chiqqan xudo xolasa olib ko'rsataveramiz obunachilar. Layklar bosib obuna bo'lishni unutmanglar. Yana bir bor qaytaramiz. Katta Navosa kiloga 72,5 minggacha bo'ldi. Katta Navosi borlar bilib qo'yaverasizlar. Pastlari 62 ming, 65 mingdan bo'ldi. Videolarni chiqarib qo'yganmiz. Kechga yana chiqaramiz qolgan videolarni. Mana qo'zilarni bir ko'rsatib turay bekarchilikda. Nech pullar ekan qo'zilar aka? 2 million 300. 2 million 300. Qo'chqor so'liqmi? Hammasi qo'chqor ekan. 2 million 300. Mana bu ovozlar. 2 million 300 mingdan. Nech pul oldi usta? 3000 dollar bo'pti mana. Sotmadingizmi? 3000 dollar sotmabdi mana. Sotdilar. Evet, nech pul oldi? Nech pul oldi tog'a? Nech pul oldi? 8,5 million bo'pti aka. Nech pul oldi tog'a? Nechi pul oldi? 18 million bo'ldi. 18 millionga ketdi ashligimiz. Nechi pul oldi aka? Cho'jon. Ko'rmas egazi. Nechi pul oldi-chi? Nechi pulga? 11 millionga bermabdi ajinimiz akalar. Bu, evet, nechi pul oldi bu? Yana bo'lami? Aka nechi pul oldi? 22,5 yarimdan bo'libdi akalar mana. 22 yarim. Nechi pul oldi? 29. 29 million. Shu jonivor. Bo'ylari 1.30 atrofida. Shu nechi pul oldi aka? 86 million bo'libdi. To'rtta 86 million bo'libdi shu to'ralasi akalarim. Seni Mana ularni. Kanar. Ha, Karimjon o'zi aka. Tog'a nechi pul oldi? 11 million 100 ming bo'libdi narxi. 11 million. Nechi pul oldi yana bola? 27 million. Barakasini bersin akalar. 27 million bo'libdi. Jigarlarim, sizlar uchun xudo xolasa chiqarib boryapmiz bu videolarni. Likelar bosishni unutmanglar. Endi qo'ylarni ham picha chiqarib. Tog'a nechi pul oldi? 8,5 million. 8,5 million bo'libdi mana akalar. So'liqlarimiz. Yo'q, jigar, nechi pul oldi? 13,5. Qancha? 13,5 zo'r. Novvos ekan. Chu, bo'ylari 1.5 atrof. 10 million 500 o'tdi mana xunajimiz. Bo'ylari 1 metr atrofida. 10 million 500 ming akalarim. Nechi pul oldi ot? Nechi pul oldi aka? 20 million bo'ldi. Bo'ylari 1.5 atrofida. Tez nomer chiqar, telefon qilib qo'ying, bitta oti bor ko'ramiz. Aka nechi pul oldi bu sigir? 40 million bo'ldi. Ha, sotilmadi. 40 millionga sotilmabdi akalar, bu bolasi ekan. Nechi pul oldi qo'zi? Sotilmabdi. Aka nechi pul oldi bu? Nechi pul oldi? 15 million bo'libdi mana. Unajin, ammo zo'r ekan, nisbga to'ygan variantidan akalar. Aka nechi pul oldi? 21,5. Shu jonivor. Shu. Shu. Mana 21,5 bo'lgan. Shu. Bo'ylar 1.20 akalar. Chiroyli ekan xunajin to'ppa. Mana akalar laklar bo'lsa ham. Aka nechi pul oldi? 14 million bo'libdi mana xunajinimiz. 14 millionning kalasi bo'lgan, bo'ylari 1.10 atrofida. Nechi pul oldi aka? 5 million 700 bo'libdi. Karimjon o'zi aka. Zo'r chiqdingiz. Aka nechi pul oldi? 11 million bo'libdi mana novvotchamiz akalar. 11 millionga chiqib ketyapti. So'ray olmay qoldimda. Yana chiqish boshlanyapti akalar. Bu yoqdan ham, bu yoqdan ham mana. Kamerani taydi. Bozor gullab yashnayapti xudo xolasa. Aka nechi pul oldi? Nechi pul oldi? 31,5 bo'ldi. 31,5 ena bo'laman akalar. Nechi pul oldi aka? 23 millionga ana novvos o'sib ketyapti, bo'ylari 1.20 atrofida. Nechi pul oldi aka? 23 million bo'libdi bunisi ham mana, bo'ylari 1.20 atrofida. Akalar terlab ko'zlar yosh bo'lib ketdi. Yo'q. Shu jonivor. Ha, bor. Nechi pul oldi aka? 14 million bo'libdi mana. Bo'ylari 1.10 dan sal baland, 14 million. Deganlarim shoshganda bo'y bastlarni aytmayapman, xafa bo'lmaysizlar. Qani bu nechi pul oldi? Nechi pul oldi? Aka, nechi pul oldi? Indamadi-yu. Sotilmadi dedi, narigi sotilmadi. Aka, nechi puldan bo'ldi? Nechi pulga? 15 ga sotilmabdi. Akalar, xunajin chiroyli yuradi. Mana xunaj. Nechi puldan bo'ldi xunajinlar? Nechi puldan bo'ldi aka? Ana jigarlar. Nechi pul oldi aka? 32 million bo'libdi mana. Aka, nechi pul oldi? Shu Qachetani haydab turamiz-da. Nechi pul oldi aka? 39 million bo'libdi jupiga. 39 million bo'ylab 1.10 atrofida. 39 millionga chiqib ketyapti jupi. Aka, nechi pul oldi gibrid? 37 ga 3 kam bo'libdi akalar. 36 million 700 bo'libdi. Nechi pul oldi? 20,5 bo'libdi akalar novvosimiz. Nechi pul oldi sigir? 23 bo'libdi. Bo'ylari 1.25 taxmin olaverasizlar. Ilgimayapmiz. Qo'ylar 79 ming kiloga bo'lyapti. Aka, katta qo'chqorlar kiloga nechi pul bo'lyapti ularni? Donaga 8. Donaga 8 milliondan bo'libdi shular akalar mana. Donaga 8 milliondan. Tog'a nechi pul oldi so'li? 42 bo'libdi. 4 million 200. Toy nechi pul oldi? Sotmabdi. Keyingi safar inshaalloh sotib yuborsin akamiz. Novvos nechi pul oldi usta aka? 22 million bo'libdi mana. Bo'ylari 1.30 atrofida 22 million. Chiqib ketyapti. Sigir nechi pul oldi aka? 13 million 300 ga ham mana bor sigirlarimiz akalar. Yomon ehtiyot bo'lish kerak bu yerda. Bozorni sog'inganlar, mana to'lgan bozor. Odamni qaranglar, bu yerdan ham chiqadi, bu yerdan ham chiqadi. Yana bola nechi pul oldi? Yakka bo'zada oldi. Yakkami u? Odam ko'payib ketdi-yu. So'rab ham bo'lmayapti. Nechi pul oldi aka? Sotilmayapti. Nechi pul oldi? 39 ga bermadi. Shu jonivor bolasi bilan 39 millionga berilmadi. Aka, nechi pul oldi? 13 million 300 bo'libdi, kichkina bolasi. Nechi pul oldi aka? Sotmadingizmi? Keyingi safar sotib oling inshaalloh aka, barakasini bersin. Aka, nechi pul oldi? 19. Arzon-u. Arzon 19 bo'lsa, bo'ylari 1.25. Nechi pul oldi usta aka? Nechi pul oldi? Sotilmabdi ekan. Keyingi safar sotib oling inshaalloh. Aka, sigir nechi pul oldi? 27. 6 oylik bo'g'oz 27 million. Siznikichi? 19 o'tdi, qisir ekan bu. Usta aka, nechi pul oldi? 46,5 million. Bu nechi pul oldi? 52 million. Bolasimi? Bolasi bilan 52 bo'libdi mana akalar. Endi baq o'tamiz, ba'dan chiqyapti. Aka, nechi pul oldi? 28 bo'ldi. Ushlab oling. Onangni emagin. Mana qo'ylar chiqib ketyapti. Bitta qo'yimiz chiqib ketdi. Yugur, anaqa ketdi. Akalar, shunaqa bozor. Kimdir qo'yini yo'qotgan, kimdir bo'zagini yo'qotgan. Karimjon o'ziga layklar bosib qo'ygin jiyan. Malades. Aka, nechi pul oldi? 29 million bo'libdi mana shu bo'g'ozimiz. Qo'ylar 120 atrof. Ena bola necha pul oldi? 33 millionga ana ena bola chiqib ketyaptilar. Akalar, bo'ylar 125. 33 yarim. Necha puldan bo'ldi? Kim egasi? Ay, Shilg'a tushadi akalar. Aka, xunachi necha pul oldi? 14 million 100 ga chiqib ketaman mana. Bo'ylari 110 atrofida akalar. Necha pul oldi sigir, tog'a? Sotilmabdi. Keyingi safar sotib oling inshaalloh. Mashina olmayarmi? Aka, necha pul oldi qo'chqarcha? 3 million 200 ming bo'libdi qo'chqarchamiz. Bu akamiz qiynalanyapti so'ragani, hijolat to'g'risi 3 ta mol yetolamayapti. 24 million bo'libdi mana. Bo'ylari 1.20 atrofi, 25 ham chiqadi. Necha puldan bo'ldi usta aka? 9 bo'pti. Ikkalasi akalar 9 million. Birorta ijola to'lasida aka 2-3 ta mol yetalab ketayotgan bo'lsa, hali so'ragani. Lekin mana yaxshi akalar, ko'pini bilib oldik. Shuning uchun layklar bosib, gumbillatib qo'yaverasiz mana chiqib ketyapti ovozlarimiz. Akalar, bozor qizg'in. Yarim soat video qilibmiz. Erta yurmasanglar mol olib chiqib beradi ikkalamiz. Necha pul oldi aka? 20 million bo'pti mana. 20 million. Necha pul oldi xunachi? 15 million mana xunachi. Bo'ylari 1.15 atrofida. Necha pul oldi aka? Sotilmabdi. Inshaalloh keyin sotib. Mana shunaqa holatlar bo'ladi akalar. Layklarni bosib Karimjon ustiga obuna bo'lishni unutmanglar akalar. Hammanglar ishlaringlarga omad, joninglar sog' bo'lsin musofirdagilar.